안녕하세요. 오늘 dersimizde biz boş geliş qoşumçalarını ötken idik. Birinci kısmını onda ot plus nın ın qoşumçasıydı. Bugünkü dersimizde oşa mavzunu devam ettiramız. Yani ikinci kısmını otamız. Bunda ot plus i yoki ga qoşumçası qoşuladı. Bu qoşumçalar bir-birden qanday farq qiladi? Bularda faqat biz gaplar orqali bir-biri bilan solishtirib, taqqoslab tushunib olishimiz mumkin. Grammatikani boshlashimizdan oldin yangi so'zlarga e'tiboringizni qaratishingizni so'rayman. So'zlarni yodlashda davom ettiravering, chunki koreys tilini o'rganishimiz, grammatikamiz bundan keyin faqatgina qiyinlashib boradi. Yangi so'zlar yanada ko'payib boradi. Shunday qilib, ohi, ohi lug'at ma'nosini beradi. Panjang, panjang guruh sardori. Hua yuil, hua yuil seshanba. O'nil, o'nil bugun. Chumal, chumal hafta oxiri. Koreyada dam olish kunlari shanba, yakshanba hisoblanadi. O'zbekistonda asosan yakshanba kuni dam olish kunlari hisoblanadi, lekin Koreyada shanba, yakshanba, chumal deyiladi. Neil, neil ertaga. Chigim, chigim, chigim hozir. Kaul, kaul qish. Endi esa grammatikani boshlaymiz. Bosh kelish qo'shimchasi bo'lib, ot plus iga bosh kelish qo'shimchasi bo'lib, bu qo'shimcha qo'shilganda o'sha so'zga urg'u berilib talaffuz qilinadi. Ya'ni hozir misolida ko'rib chiqsak, ikkita gapga qaraymiz. Ikkita gapning tarjimasi o'zbekchada bir xil, lekin koreys tilida buni farqi bor, holatning ham farqi bor. Masalan, birinchi gapda chonin panjang imnida. Chonin panjang imnida. Men guruh sardoriman. Ikkinchi gapimizga qaraymiz. Chega panjang imnida. Chega panjang imnida. Men guruh sardoriman. Gapimizga e'tibor bering. Birinchi gapimizda chonin panjang imnida. Birinchi gapimizda holat shunday. Men o'zimni tanishtiraman. Men guruh sardoriman. Ismim kimdir? Yoshim nechidadir? Deb kimgadir o'zimni tanishtirganda aytaman va bu yerda guruh sardoriman degan so'z muhimroq hisoblanadi menga qaraganda, men so'ziga qaraganda. Ikkinchi gapimizda esa chega panjang imnida. Men guruh sardoriman. Masalan, kimdir? Dars payti kimdir kelib guruh sardori kim deb so'raganda, men guruh sardoriman deganda o'zbekchada ham menga urg'u beriladi. Xuddi shunday koreys tilida chega bo'ladi. Chega panjang imnida. Men guruh sardoriman. Yoki boshqa holatda tushuntirib ko'rsak, kim dars payti kimnidir chaqirsangiz, masalan, kim Aziza? O'shanda Aziza degan qiz men Azizaman dedi. Menga urg'u beriladi o'zbek tilida ham, lekin o'sha koreys tilida ham xuddi shunday bo'ladi. Chega, masalan, Aziza, Adija imnida. Chega bo'ladi o'shanda. O'zbek tilida ham o'sha urg'u beriladi. Men guruh sardoriman. E'tibor bering, birinchi gapimizda guruh sardoriman degan so'z muhimroq. Ikkinchi gapimizda chega, men guruh sardor, menman deganda chega deb ishlatsak bo'ladi. Davom ettiramiz. Agar so'zda pachim bor bo'lsa, i qo'shiladi. Ya'ni pachim bilan pachim bor bo'lsa deganda, endi undosh bilan tugasa, so'z undosh bilan tugasa i qo'shiladi. Masalan, O'nuri xayoil imnida. O'nuri xayoil imnida. Agar tezroq o'qiydigan bo'lsak, O'nuri xayoil imnida. Rimnida deb ketamiz, chunki LR harfi unlilar o'rtasida qolib ketganda tez o'qib talaffuz qilganimizda R qilib talaffuz qilinadi. Onuri xayoyi rimnida. Onuri xayoyi rimnida. Bugun seshanba dir. Endi biz dir qo'shimchalarini aytmasak ham bo'ladi, lekin koreys tilida aytish zarur. Bu haqida men gapirib o'tganman. Onuri bugun seshanbadir. Bugun seshanbadir. O'zbek tilida ham bugun seshanbadir. Onuri xayoyil imnida. Ikkinchi gapimizga qaraymiz. Onirin xayoyil imnida. Bugun seshanbadir.
ikkinchi gapimizda seshanba degan so'z muhimroq hisoblanyapti bugunga qaraganda. Birinchi gapimizda esa onuri hoyoyrimida. Bugun seshanbaligi emas, seshanbaligi qachonligi muhim. Bugun degan so'z muhim bu yerda. Masalan, kimningdir tug'ilgan kuni. Masalan, Lazizaning tug'ilgan kuni qachon edi? Bugun tug'ilgan kuni. Bugun edi, bugun tug'ilgan kuni deb aytsak bo'ladi. O'sha gap kuchliroq talaffuz qilinadi va muhimroq hisoblanadi gapda. Endi harakat qilaman boshqa misollar bilan tushuntirishga. Oxirgi slaydlarimizda ko'rib chiqamiz. Hozir esa agar so'zda pachim yo'q bo'lsa, ya'ni o'sha so'z undosh bilan tugamasa, ga qo'shimchasi qo'shiladi. Masalan, yogiga puhara imnida. Yogiga puhara imnida. Bu yer, shu yer Buxorodir. Yogiga bu yer Buxorodir. Bu yer, shu yer bu yerda muhim gap, ya'ni urg'uz tushadigan gap, kuchliroq talaffuz qilinadigan, sal baland, ozroq balandroq gapiriladigan so'z. Shu yer, bu yer, yogiga. Yogi esingizda bo'lsa, avvalgi darslarimizda buni o'tgandim. Bu yer, shu yer ma'nosini beradi. Yogi, e'tibor bering, bu yerda hech qanaqa undosh harf yo'q, shuning uchun ga qo'shamiz. Yogiga Buxoro imnida. Bu yer Buxoro. Bu yerda hozir muhim so'z yogiga bo'lyapti. Ikkinchi gapimizda yogini Buxoro imnida. Bu yer Buxorodir. Bu yerda Buxoro so'zi muhimroq. Bu yer Buxorodir. Bu asosan qanaqadir holat Buxoro haqida biz ta'rif berganimizda bu yer Buxorodir. Aholisi shuncha qadimiy joylarga boy bo'lgan viloyat, shahar deb tanishtirganimizda ishlatiladi. Yogiga Buxoro imnida. Bu yer Buxoro. Asosiy gap bu yer bo'ladi. Ga qo'shilgandan keyin mana bu yogiga bo'lgan. Mana shu so'z muhimroq hisoblanadi Buxorodan ko'ra. Davom ettiramiz. Yemun. Masalan, namunaga, misolga. Neyri suyoil imnida. Neyri suyoil imnida. Ertaga chorshanbadir. Ertaga chorshanbadir. Ertaga nima edi desak, ertaga chorshanbadir bo'ladi. Endir deb aytmaymiz, ertaga chorshanba. Neyri suyoil imnida. Mana tarjimasi bu yerda bor va bu yerda hozir urg'u berilib, talaffuzni kuchliroq qilib gapiriladigan so'z neyri bo'ladi. Neyri suyoil imnida. Navbatdagi gaplarimizni qaraymiz. Chigumi kyour imnida. Chigumi kyour imnida. Hozir qish. O'zbekchada ham hozir deb hozir so'ziga urg'u beriladi, ya'ni kuchliroq aytiladi. Masalan, yosh bolalar sizni savolga tutganda, qachon bahor, qachon qish deb so'raganda, hozir qish. Qachon degan so'z muhim hisoblanadi gapda. Hozir qish. Chigumi kyour imnida. Qandaydir savollaringiz bo'lsa, izohlarda qoldirishingiz mumkin. Bu bosh kelish qo'shimchasini tushuntirish, tushunish oson bo'lmaydi, chunki o'zbek tilida mavjud emas. Gaplar orqali tushuntirish mumkin. Bu haqida bu bosh kelish qo'shimchalari keyingi darslarimizda kelganda yana qayta takroran aytib tushuntirishga harakat qilaman. Bugungi darsimiz shu yergacha edi. Darslarimizni kuzatib boring. Kamsam nedam.